Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan Telegram orqali sarmoyasiz pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz va pul yechib ko'rsatamiz. Ya'ni YouTube kanalga kiramiz. Ya'ni mana mana shu videoda bitta bot ko'rsatib o'tgandim va shu bot haqida bugun yana video olamiz va bu bot orqali biz sarmoyasiz ishlagan pullarimizni yechib ko'rsatamiz. Demak, videoni boshlashdan oldin oxirgi videomda, ya'ni kanalimdagi mana shu videoda konkurs e'lon qilib o'tgandik. Hozir konkurs g'olibini ham aniqlab o'tamiz. Buning uchun videoga kiramiz va videomiz ssilkasini kopirovat qilamiz. Va biz randomni programmamizga o'tamiz. Mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz ssilkasini joylaymiz va zagruzit danni tugmasini bosamiz. Hozir biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yuta oladi. Buning uchun mana Viber случайный комментарий tugmasining ustiga bir marta bosamiz. Va mana bizani konkursimiz g'olibi Shahzod Xudoyberdiyev bo'ldilar. Omad ishlaringizga, video bomba deb yozgan ekanlar. Rahmat kattakon. Sizni yutganingiz bilan tabriklayman. Demak, yutuq olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutug'ingizni tashib beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek, xuddi shunaqa YouTube'da mana videolarimni ko'rib, sarmoyasiz konkursda qatnashib, pul yutuqlarini yutmoqchi bo'lsangiz, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Ya'ni sizlar konkursda qatnashish uchun mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariy yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Sizlar tayyor bo'lsangiz, men videoni boshlayman. Demak, mana biz Crypto Cash saytiga kirib olamiz, ya'ni Telegram botiga. Bu bot orqali biz bugun ishlagan pullarimizni yechib olamiz, ya'ni mutlaqo sarmoyasiz. Bu botdan qanaqa qilib pul ishlash kerakligini bundan oldingi videomda ko'rsatib o'tganman va hozir yangi ko'rayotganlar uchun yana ko'rsatib o'taman. Bu botga boshida start bosganimizda 6 tami, 5 tami Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yishimiz kerak va shundan keyin bizga mana shunaqa oynasi ochiladi va yezdinimli bonus tugmasi, ya'ni bo'limi orqali biz har kuni sarmoyasiz Matic kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin. Birinchi marta bonus olganimizda bizga 0.1 Matic beradi, ya'ni bu hozirda 10 sentga teng. Va keyin biz zadaniya bo'limi orqali zadaniyalar bajarib pul ishlashimiz mumkin, ya'ni registratsiya Binance va registratsiya Bybit zadaniyalari orqali pul ishlaymiz va keyingi bo'limi referralniy sistema. Bu bo'lim orqali biz botga odam chaqirib, sarmoyasiz pul ishlashimiz mumkin. 2 rublli referralniy programmasi bor. Endi biz hozir balansimizni ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek 11.193 matikimiz bor ekan. Hozir biz buni qancha bo'lishini ko'rib olamiz. Demak, mana ko'rib turganingizdek, hozir 1 matik 1 dollar u 8 sentga teng ekan. Biz pastroqqa tushib 11.1 yozamiz. Ko'rib turganingizdek, hozir bizani balansimizda pasti 12 dollar pul bor, ya'ni 11.95. Hozir biz buni sizlar bilan birgalikda yechib o'tamiz. Ya'ni botga qaytamiz. Ya'ni mana botga qaytib oldik. Buning uchun pul yechish uchun mana vivid tugmasining ustiga bir marta bosamiz va ukazhite svoy adres kashlyok v seti Polygon Matic. Ya'ni faqat Matic Polygon kriptovalyutasiga bu pullarni yechib olsa bo'ladi. Bu kashlyokni qayerdan olamiz desak, MetaMaskda bor va Trust Walletda bor va Binance hamyonida bor. Biz bugun Binance ga yechib olamiz. Biz Binance ga o'tamiz. Mana Binance ga o'tganimizdan keyin biz bu yerdan kashlyok bo'limiga o'tib, obzor kashlyoki bo'limiga o'tamiz. Mana biz bu yoqqa kirib olganimizdan keyin bu yoqqa Matic deb poisk beramiz va bizga hamyonimiz chiqib keladi. Mana ko'rib turganingizdek, biz bu yoqda mana vivid bo'limiga o'tishimiz kerak, ya'ni xuddi shunaqa yozilgan bo'limga o'tasizlar. Va mana Vibrity moneta turadi, ya'ni o'zi avtomatikki Matic Polygon turadi va bu yoqda Vibrity set ustiga bosamiz va bu yoqda mana Matic Polygon yozug'i turibdi, shuni ustiga bir marta bosamiz, bizga adresimizni beradi ko'rib turganingizdek. Biz bu yoqdan kopirovat qilib olib botga qaytamiz. Mana botga qaytganimizdan keyin hozirgi Matic hamyonimizni, ya'ni manzilimizni jo'natamiz va vash balans qancha chiqarish xohlaysiz deydi. Biz bu yoqqa summani yozamiz va enter tugmasini bosamiz. Mana Отправьте селфи с лицом, содержание имя нашего бота деген. Энди біз бу сайтқа селфи жонатамыз. Ва мана біз селфини ташадик ва бізге заявка на вывода отправлена деди. Энди бу сайт бізге пулларымызды 1-2 саат ичида түшүрүп берди Binance хамёнымызга. Хозир мен селфи ташаган расмымды өчүрүп ташадым, чүнки шахсий маалыматты сакташ сыфатыда ташагандан кийин өчүрүп ташадым. Энди бу ботумуздан келип түшкөн пулду көрүш үчүн силер Telegram каналымга абоне болуп койсоңор, мен Telegram каналымга келип түшкөндөн кийин сразу скриншотторун чыгарамын. Мана биздин каналда ва башка сайтлардан, яны ботлардан чыгарган пулларымды хам скриншотторун ташап турамын. Ошон үчүн Telegram каналымга абоне болуп койлуп, бу боттан хам келип түшсө сразу скриншотторун ташап коёмун. Энди Binance ге кайтабыз. Mana bizda Binance hamyon yo'q-ku desanglar, Binance saytining silkasini opsionada va zakriplyonni kommentariyada qoldirib qo'yaman. O'tib bemalol sizlar ham registratsiyadan o'tib pul ishlashingiz mumkin. Bu saytdan, ya'ni pul kirgizish chiqarishda muammolar bo'lmasligi uchun birinchi bo'lib verifikatsiyadan o'tishingiz kerak. Birinchi bo'lib mana mana shu ikonkaning ustiga bosamiz. Ko'rib turganingizdek, menda verifikatsiya deb turibdi, ya'ni ptichka turibdi.
sizlar verifikatsiyani mana mana shu bo'limdan qilsanglar bo'ladi. Ya'ni o'zingizlarning shaxsiy ma'lumotlaringizni tasdiqlashingiz kerak bo'ladi. Demak, ko'rib turganingizdek, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu bot qiziq bo'lsa, bu bot silkasi opsiyonida va zakriplyonni kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol sarmoyasiz pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshida aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar mana kanalimga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, meni qo'llab-quvvatlab yuborasizlar deb umid qilaman. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.